Endi quyidagi misolni ko'rib chiqamiz. Bu yerda mana 3 ta logaritm qatnashyapti. Bunisiga mana bu yerda minus ishora ham kelyapti. Bu minus degani mana bu son manfiy degani emas. Masalan x manfiy son bo'ladigan bo'lsa, holda bu yerda hosil bo'ladigan son musbat bo'ladi. Shuning uchun minus degani bu logaritmni argumenti hali manfiy degani emas. Xo'p, qanday qilib tenglamani yechamiz? Dastlab birinchi logaritmdan qutulamiz. Undan quyidagi chiqib qolamiz. Mana bu ifodani 15 ning 0-chi darajasiga tenglaymiz. 15 darajasi 0 teng mana bu ifodaga. Ya'ni logaritm 2 asosga ko'ra logaritm 3 asosga ko'ra minus 1 taqsim x teng 15 darajasi 0. Bu 1ga teng. 15 darajasi 0 1ga teng. Ya'ni shunday qilib biz bitta logaritmdan qutuldik. Xuddi shu yo'ldan endi ikkinchi logaritmdan qutulamiz. Ya'ni endi mana bu ifodani 2 darajasi 1ga tenglaymiz. 3 asosga ko'ra minus 1 taqsim x teng 2 darajasi 1 2ga teng. Yani endi biz ikkinchi logaritmdan ham qutuldik. Va nihoyat oxirgi logaritmdan qutulamiz. Buning uchun mana bu ifodani 3 darajasi 2ga tenglaymiz. Minus 1 taqsim x teng 3 darajasi 2. Ya'ni bu 9ga teng. Endi hosil bo'lgan tenglikdan x ni topamiz. X teng minus 1 taqsim 9. Hop, minus 1 taqsim 9 berilgan tenglamani aniqlanish sohasiga tegishli. Minus 1 taqsim 9 ni qo'ysak, bu yerda 9 hosil bo'ladi. Va tekshirib ko'rishimiz mumkin. Logaritm 3 asosga ko'ra 9 2ga teng, 2 asosga ko'ra 2 1ga teng, 15 asosga ko'ra 1 0ga teng. Shunday qilib mana bu tenglamaning yildizi x teng minus 1 taqsim 9 ekan. Hop, albatta buni boshqacha yechish yo'li ham bor. Masalan, 0 ni biz logaritm mana bu yerda 15 kelganligi sababli biz 15 asosga ko'ra deb yozamiz. 1. Logaritm 15 asosga ko'ra 1 deb yozishimiz mumkin. Çünkü bu 0'ga teng. Ana endi asoslar bir xil, logaritmlarni tashlab olib, mana bu ifoda teng 1ga. Ya'ni mana bu tenglikni hosil qilamiz. Endi 1 ni masalan bu yerda logaritm 2 asosga ko'ra 2 deb yozishimiz mumkin. Endi ana asoslar bir xil. Logaritmlarni tashlab olsak, mana bu ifoda teng bo'ladi 2ga. Ya'ni mana bu tenglikni hosil qilamiz. Bu yo'l bilan ham yechishimiz mumkin. Lekin birinchi yo'l soddaroq. Shuning uchun birinchi yo'lni tavsiya qilamiz.